Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Vatandoshlar jamoat fondi tomonidan noyabr oyi davomida amalga oshirilgan ishlar, yangiliklarning eng asosiylari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Oy avvalida Yangi O'zbekiston gazetasining 1-noyabrdagi bosma va elektron nashrida fond boshqaruv raisining xayrli tashabbuslar xorijdagi vatandoshlarni birlashtirmoqda nomli maqolasi chop etildi. 1-noyabrda Turkiya Respublikasining Qarabug universitetida vatandosh talabalar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda universitetda tahsil olayotgan vatandosh talabalar tomonidan milliy qadriyatlarimizni o'zida aks ettirgan sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Tadbir davomida vatandoshimiz Saidbek Boltaboyev orqali fond tomonidan taqdim etilgan o'zbek tilidagi badiiy adabiyotlar universitet kutubxonasiga taqdim etildi. 2-noyabr kuni fond volontyorlari safini kengaytirish maqsadida chaqiruv videoroligi taqdim etildi. Vatandoshlar jamoat fondida Shvetsiyaning o'zbeklar jamiyati faollari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda fond tomonidan vatandoshlarning jamoat birlashmalari bilan olib borilayotgan hamkorlik loyihalari xususida to'xtalinib, Shvetsiyadagi o'zbeklar jamiyatining faoliyatini qo'llab-quvvatlash borasida so'z bordi. 3-noyabrda Xalqaro press-klubda vatandoshlar bilan bog'liq loyihalar va ularning natijalari mavzusida fond boshqaruv raisi va mutasaddi idoralar vakillari ishtirokida ochiq muloqot tashkil etildi hamda yurtimizdagi telekanallarda namoyish etildi. 7-noyabrda Saudiya Arabistonidagi Prins Sulton universiteti professori Alam Asadov ishtirokida Islom moliyasi mavzusida yurtimizdagi oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilari talabalari uchun webinar tashkil etildi. 8-noyabrda fondning qadriyat loyihasi orqali milliy o'yinlarimiz haqidagi videolavha taqdim etildi. 10-noyabrda Sara Durdona loyihasida Mirzakalon Ismoiliyning Farg'ona tong otguncha nomli asari haqida ma'lumot berildi. 14-noyabrda Kun oilasi ruknida Qozog'iston Respublikasining Turkiston viloyatida istiqomat qilayotgan Atametovlar oilasi haqida vatandoshlarga tanishtirildi. 16-noyabrda Vatandoshlar nomli turkum ko'rsatuvida AQShdagi tadbirkor vatandoshimiz Akmal Jumanboyev haqidagi ko'rsatuv BTV ko'ngilochar ijtimoiy ommabop telekanalida namoyish etildi. 18-noyabr O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun. Ushbu sana munosabati bilan fondning xorijiy mamlakatlardagi volontyorlari hamda vatandoshlarimizning tabrik videolavhalari ijtimoiy tarmoqlarda taqdim etildi. 19-noyabr kuni fondning Niderlandiya qirolligidagi volontyori tashabbusi bilan vatandoshlarimiz Eindhoven shahrida o'tkazilgan Mid Autumn City nomli festivalda ishtirok etishib, unda milliy madaniyatimiz va qadriyatlarimiz haqidagi ma'lumotlar va ko'rinishlar bilan xorijliklarni lol qoldirishdi. 22-noyabr kuni Qirg'iziston Respublikasining Bishkek shahrida Turkiy davlatlar tashkilotining diaspora masalalari bo'yicha idoralar rahbarlarining 5-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Mazkur yig'ilishda fond boshqaruv raisi boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasi ham ishtirok etdi. Yig'ilish davomida a'zo davlatlar diasporalari salohiyatini oshirish va birdamlik tuyg'usini mustahkamlash, Turkiy diasporalarning muammolari va ularni bartaraf etish, a'zo davlatlarning diaspora institutlari hamda diaspora nodavlat notijorat tashkilotlari o'rtasida o'zaro tajriba almashish bo'yicha muhokamalar olib borildi va manfaatli takliflar ishlab chiqildi. 25-noyabrda Turkiyaning Istanbul shahrida fond tomonidan o'tkazilgan eng faol jamoat birlashmalari tanlovi g'olibi O'zbek xotin-qizlari huquqlarini himoya qilish jamoat birlashmasiga fondning g'oliblik diplomi hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Bundan tashqari o'tgan oy davomida fond tomonidan Qozog'iston Respublikasining Kentau shahridagi Jonibekov nomidagi maktab-gimnaziya hamda Qarnoq qishlog'idagi 11-sonli umumta'lim maktabiga o'zbek tilidagi badiiy adabiyotlar jamlanmasi taqdim etildi. Qadrli vatandoshlar, vatandoshlar jamoat fondi tomonidan noyabr oyida amalga oshirilgan ishlar haqida qisqacha mana shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlar hamda mahalliy telekanallar orqali kuzatishda davom eting.